Hozirgi kunda o'lmas bizneslardan manaqa listlari tekis qilib, nol kesib lazerlida shu qolip mashlardan qoliplar yasab, penoblok, gazoblok uskunalarni yasaymiz. O'zbekiston bo'ylab shu gazoblok, penoblok uskunalarini olib borib quyishlar o'rgatib ishga tushiramiz. Hozir sizlarga hammasini bir qator boya tanishtirib o'tganlarimiz bunaqa listlarni kesib, mana shunaqa nol razmer, umuman benuqson qoliplari yasaladi bu yerda. Penoblok qoliplari bular. Penoblok qolipimiz обычный komplekti mana $700 joyida, $750 vodiy bo'lib, $800 O'zbekiston bo'lib. Endi shuni belada ikki qatorlik usulli varianti $730 joyida, $780 vodiy bo'lib, $830 O'zbekiston bo'lib. Xuddi shuni yevro varianti, bellarda, taglarida 7 qator profili bor, oshiq-moshiqlar bor. Usulli varianti buni narxi $800 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'lib. Endi manaqa legolik turbalik varianti $1000 O'zbekiston bo'lib, $950 vodiy bo'lib, $900 joydagi narxi. Mana legolik variantimizning narxi $850 joyida, $900 vodiy bo'lib, $950 O'zbekiston bo'lib. Xonalar bo'lish uchun перегородка mana aytilgan razmerlardan bor. Gazoblok apparatlar $1,5 dan boshlanadi. $1,5 mana bu ikkita qolipli komplekti bo'ladi. Qoliplar soni ko'payishi, relsli bo'lishi, avtomat relsga bo'lishi, shularga qarab narxlar oshib boradi. Uchtasi birda komplektimiz ham narxi $1,5. Manaqa pirsni gazoblok adxotini pirsda ishlaydigan stanogimiz narxi 3 million so'm. Kimga shunaqa uskunlar kerak bo'lsa, ekranimizda raqamlarga aloqaga chiqsa, O'zbekiston bo'ylab olib borib quyishlar o'rgatib ishga tushirib beramiz.